Salom bolalar, bugun sizlar bilan mana shu game Roblox Otabek qanaqasiga mana shu Minecraft pulli Minecraftda qilishni o'rgataman. Pulli Minecraft mana aylanayotgan o'sha pulli Minecraft. Man uni kela olib, bundan ichini ko'rsataman. Qaranglar, ichini ko'rsataman hozir. Bitta ichini. Hozir ko'rasizlar ichini, mana ichi. Oldin ko'rsatuvdim. Oldin ko'rsatuvdim. Mana mani skinim aylanayotgan. Bu nechi V1.2 21.100. Keyin shu mana shunaqa o'yin. Xo'sh, bu yerda serverlar. Возможно, позже. Mana uchta serverim, bu yerda друзья lar, добавить друга. Shu mana один server kirib ko'ramiz. Aylanamiz. Продолжить. Old qilib qo'yamiz. Сохранить. Соединиться. Server, mani serverim o'zinglar kommentariyada bo'lmasa uni qilamiz. Otabek. Mana bunaqa русский yozib qo'ysanglar. Otabek. Bu yerda yozasizlar. Otabek.ru. Ana ikkini удалить qilasizlar, 5 qo'yib qo'yasizlar. Играть bosasizlar. O'ynab yursa, загрузка ресурсов, сохранение мира. Mana shunaqa mir o'ynasanglar Otabek. Mana shunaqa. Bolalar, endi ikkinchisi Minecraft. Sizlarga ko'rsatmoqchi edim mana shu Minecraft qanaqasiga qilishdi. Qilib beraman. Birinchi bo'lib sizlar Google'ga kirasizlar. Mana Google. Masalan, mana Google, mana bular hech narsani bosmaysizlar, поиск bosasizlar xolos. Открыть настройки не надо. Поиск ni bosasizlar. Keyin internetda qo'shib olaylik bolalar. Endi yozamiz mana. Minecraft yozdinglar, hammasi kichkina ruskiyda bo'lishi kerak. Keyin internet ishlamayapti hozircha. Chiqib ketamiz. Shu anaqalardan topasizlar. Keyin bo'ldi. Mana shu Minecraftni topasizlar o'sha yerda, keyin chiqadi. Bo'ldi. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha.